o'g'ri, talonchi, tovlamachi. Bemor insonning puliga ko'z olaytirib, uning davolanish maqsadida ming bir qiyinchilik bilan yiqqan pullarini aldov yo'li bilan o'zlashtirgan odamni qanday atash mumkin? Afsuski, 22 yoshli yigit shunday jinoyatga qo'l urdi. Yordam beringlar dedi jonimga. Shuncha yillar Allohdan so'rab yuribmiz. Tiltigish bo'beringlar. Otasiz qolishdan qo'rqib atrofdagilardan yordam so'rayotgan qizaloqqa u achinmadi. Aksincha oilaning bor pullarini o'g'irlab oldi. Bu haqda fuqaro Akmaljon Haydarov prezidentga ishonch telefoni orqali yo'llagan murojaatida aytgan. Shundan so'ng kiberxavfsizlik markazi tomonidan olib borilgan tezkor tekshiruv davomida bu noqonuniy harakatni 1999-yilda Qashqadaryo viloyatida tug'ilgan fuqaro sodir etganligi aniqlangan. Unga ko'ra, ayblanuvchi Telegram messenjerida 2 yoshligida gepatitga chalinib, hozirda shu kasal kasallikning qaytalanishi natijasida Hindistonda davolanishi kerak bo'lgan, ammo mablag'i yo'q, muhtoj fuqaroga yordam berish maqsadida ochilgan Akmaljonga yordam kanaliga kiradi. Bemorning plastik kartasiga pul tashab bermoqchiligini aytib, ulardan kerakli raqamlarni bilib olgach, karta ichidagi 2 million so'mni talon-toroj qiladi. Yigit qo'lga olindi. Undan 2 million so'm pul va jinoyat ishida foydalanilgan telefon apparati ashyoviy dalil sifatida hujjatlashtirib olingan. Moddiy zarar esa jabrlanuvchi Haydarovga tilxat asosida qaytarildi. İçki işlerimize katta rahmet. Pülümüzü tapıp bana pülümünü aldım bana pülümü tapıp hareket kıp alıp izlenip tapıp alıp New York'a verişti. New York'a bir kaz verişti. Bülümüzü katta rahmet. Allah razı olsun hamalardan. Jinoyatni sodir etgan fuqaroga nisbatan Koson tumani Ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan Jinoyat kodeksining 168-moddasi 3-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda.